Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi. Men Valijon Kalonov bo'laman, Jizzax viloyatidan. Azizlar, otalar, onalar, barchalaringizga murojaat qilmoqdaman. Azizlar, o'lkamizga Amir Temur dushmani, insoniyat jinoyatchisi Xitoy bostirib kelmoqda. Bular asta-sekin ekonomika tomonidan kirib kelmoqda. Azizlar, to'xtating sizlar. Qo'rqishni bas qiling. Aldanishni, o'zingizni aldashni bas qiling. Singlingiz, onangiz, aka-ukalaringiz o'shalarni o'ylang sizlar. Orqangizda vatan turibdi. Vatanga oyoq osti qilishga hech qanaqangi hayvon yo'l qo'ysa qo'yishi mumkin, lekin inson men insonman, men o'zbek farzandiman, men o'zbekiston farzandiman degan bunga yo'l qo'ymaydi. Kim Xitoyni hurmat qilsa, u o'zini hurmat qilmagan bo'ladi. Azizlar, qadrdonlarim, tojik, turkman, tatar, jamiki, qancha aholi bo'lsa, qozoq, qirg'iz, O'zbekistonda yashayotgan bo'lsa, hammalaringiz men uchun yaqinsizlar. Azizlar, canım, qurban vatanım, turing sizlar. Xitoyda uyg'urlarni so'ymoqda, tanasini sotmoqda. Nayinki u uyg'urlarni, o'zbeklarni, qozoqlarni, qirg'izlarni, musulmon, turkiy ellar bo'lgan hammasini, ruslarni ham, o'zlarini Tibet buddist bo'lgan dini buddist bo'lgan ularni ham ayagan yo'q, qirib tashladi. Mongolni qirib tashladi. Jamiki, hozir bir musulmonning uyida ikkitadan Xitoy yotadi. Erlarini qamoqqa, lagerga jo'natib yuboradi, ayollarni zo'rlaydi, xo'rlaydi, bilganini qiladi. Oilalar ajrashib ketyapti. Hozir masjidlarda mullalar qolmadi. O'zi Islom universiteti Xitoy davlatida Islom universitetida o'qigan mullalar bir boshidan hammasi 99.9% hammasi qamalib ketdi. Jinni bo'lib ketgan qancha, ularga zo'rlab aroq ichkizdirib, cho'chqa go'shtini yegizdirib jinni bo'lib ketganlar qancha. Azizlar, oyoqqa turing sizlar. U yerda 13 mingdan oshiq o'zbek bor edi. Hozir 10 ming o'zbek qolgan. Qirib yo'q qildi hammasini. Qamoqlarda yotibdi qanchasi? 3 milliondan qozoq xo'rlanib yotibdi hozir. Azizlar, yana qirg'izlarni ham ayagan yo'q u yerda. Kim turkiy xalqda dungan hammasini, tatar bormi hammasini. Qo'rqoq hukumatlar qochib kelganlarni ushlab qaytarib orqaga qaytarib bermoqda. Bular nomardlar vatanni sotgan deb hisoblayman. Bu narsaga chidab ko'z yumib bo'lmaydi. Azizlar, ertaga sizlarning boshingizga ham keladi bu. Agar jimlik bo'lsa, bu qo'rqoqlik bo'ladi. Qo'rqoqlik rozilik alomati bo'ladi. Singlingda, qizingda olaman deydi, agar yo'q, bizlarda mumkin emas desa, dayus bo'lmayman deydigan bo'lsang, seni qo'shib qizing bilan hammasini erkak zotini olib borib qamaydi va ko'zingni oldida qizingni zo'rlaydi. Bunaqangi faktlar, hujjatlar bor. Ko'zingizni oching, dushmaningizga yo'l qo'ymang, tovarlarni olmang. O'lib qoladigan joyda bo'lsangiz ham olmang. Tovarlarni boshidan qolsin, boykot qiling, chiqsin, ketsin vatanimdan. Nega bez viza qo'yadi? Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqiga do'stlik qilmadi, xoinlik qildi. Qo'rqmayman men, Shavkat, men sendan qo'rqmayman. Vatan xoinisan sen. Talading, xalqimni talading, xo'rlading. Vatanimni sotding sen, men seni qo'rqmayman.
Azizlar, ertangi kun kech bo'ladi. Turing sizlar, maddahlikni yig'ishtiring. Kotini yalaganlaring, bilasizlar, hammasi Yevropada uyi bor, qasri bor. Ular uchadi, ketadi. Mana bu yerda bizning vatanimiz qilar. Bizning vatandan boshqa hech narsamiz yo'q. Yerimizdan boshqa, ota yerli, ona yerimizdan boshqa. Hozir men hayotim xavf ostida. Men hozir orqamdan quvmoqda. Agar mana shu gaplarimni teskarisi qilib, men adashibman, men aldanibman deydigan bo'lsam, menga ishonmanglar u paytda. Men unda aldagan bo'laman sizlarni. Chunki u paytda men singan bo'laman. Yana aytadigan gapim, men hech qanaqa ekstremist, dindor yoki bir tashkilotdan emasman. Mana 2005-yildan beri ko'chada yurgan daydi. Islom Karimov aytganday dangasaman. Azizlar, vatan uchun chiqinglar. Joningni ber, o'lsang halol bo'l, o'laylik. Ana Xitoy u yerda yarmini pochkangda, misol, bovurdi 360 ming, buyrakda 320 ming. Terini har bir kvadrat santimetrini 5 dollardan sotmoqda. Ertaga hammamiz shu dorilar lagerlardan nima qilmoq? Erkaklarni hammasini sterilizovat qilib lagerga tiqadi. Ayollarni xotini yo'q 60 million Xitoyga zo'rlab beradi. Tug'adigan tug'adi, tug'maydiganini ular podzavodni, podzemli zavodda ishlashga majbur qilishadi. Azizlar, to'xtab turmaysizlar. Qo'rqishga endi vaqt yo'q. Patxalimlikni yig'ishtiringlar. Davlat mollalariga, din idoralariga umuman ishonmang. Ular yolg'onchi. Ular bizlarga xoin bo'ladi. Men hayronman. Negadir ana chempion Nurmagomedovga kitob bergan Mansur Nurmagomedovni qamamaganiga. U birinchi padarga berib, keyin qamaydi-ku. Hayronman. Zvaniyasi nima ekan bilmayman. Polkovnik bo'lsa kerak, har nafay. Ularda vijdon, or degan narsa yo'q. Mana shunday qiynalib yotibdi Uyg'uristonda. Mana qangi bo'lyapti. Shular haqiga duo qiling degan paytimda mullalari nima degan? Biz siyosatga aralashmaymiz. Aralashmagan. Yeb o'qigan namozlaringga. Sen namozni Fizeratga uchun o'qiysan, sen Xudodan qo'rqib o'qimaysan sen. Fizeratga o'zingni qorningdan, ko'p go'sht yeganingdan aytaman-ku, sheriging kim? Men sen kimligingni aytaman deb. Mirziyoyevning sherigi ham hammasi betarbiya. 6 sekund o'ldiradi, yo'q qiladi. Mana shunaqangi. O'zlari aytib turibdi. Nima emish ko'p go'sht? Go'shtni kam ye, go'shtni kam ye. Qanaqa go'sht yeyapsan? Har xil go'shtni yeyverma. Xalq yillab yemagan go'sht yemaganlar bor. Kecha Habib kelganga shunday to'yona qilgan, endi shunaqangi to'yonni tavba qildim, tavba qildim. Uni avliyo qilib nima karomat ko'rsatdi bizga? Hayronman. Habibga ham hayronman, siyosatga aralashmasdi. Nima qiladi bu o'g'irlar bilan? Habib, agar seni eshitayotgan bo'lsang, yaxshilab eshitib ol. Sen yegan o'sha jigarlar Uyg'uristondagi uyg'urlarning buyragi, qozoqlarning pochin ichadigan so'qlaring, choylaring o'zbek xalqining, O'zbekiston xalqining teri, qoni bo'ladi. Sen o'z joyingni bilgin. Men seni Allohga soldim. Oilamda hammasi seni hurmat qilardi va sen tomonida. Men mana shundan keyin men seni to'xtatdim. Sen yo oddiy xalq bilan bo'l, yoki o'sha sotqinlar bilan bo'l. Sen hech qanaqa hurmating qolmadi. Azizlar, men avariya bo'libdi desa ishonmanglar. Ichib o'libdi desa ishonmanglar. Narkota bilan o'lib ko'p doza olibdi desa ishonmanglar. Men faqat Xitoyning
qo'li bilan o'laman, Xitoyning yuani bilan o'laman, boshqa narsa bilan o'zim kafilman. Azizlar, mana shunday kunlar kelmasligini Allohdan so'rab qolaman. Agar bunday qilib yotadigan bo'lsak, qariyalarimiz putyopkasini to'g'irlab уже ketyapman deb tayyorlanayotganlar, bolalaringizga, nevaralaringizga nima qoldirib ketyapsiz? Orqangizda farzandlaringizga tilingizni chiqaring. Agar hozir qo'rqoq tilingiz chiqmasa, ertaga o'sha qo'rqoq tilingiz mana shu dunyoda ko'radiganini ko'radi, urpog'ingizdan ko'rasiz. Agar bu yer narigi tomonda jahannam olovida u yoqdan ko'rasiz. Azizlar, qo'rqoqlik qildingmi? Sen o'lganing shu, sen xor bo'lganing shu. Qaytma. Chet eldagilar hammalaring qaytinglar O'zbekistonga. Qanday tomoqlaringdan non o'tadi? Men misol 6 oydan beri tomog'imdan non o'tmaydi meni. Kechalari uyqu yo'q. Men qo'rqmayman. Jon jon deb yuragimni beraman. Xitoy fashistlari kelmasa bo'ldi. Qaytinglar. Sizlar Temuriylar ajdodisizlar. Bo'ldi, endi yig'ishtiringlar. Tojikiston uzi ketdi. Ayni suv beriladigan joyini sotib bo'ldi. Bilmayman. Bizdan tovar ketadi Tojikistonga, Tojikiston ketadi ya Rossiyaga, ketadi o'zbek xalqiga. Hech bola yo'q, qachongacha xo'rlanasan? Qayt. Bizga unaqangi hukumat kerak emas. Qaroqchi, o'g'ri, sotqin hukumat bizga keragi yo'q. Bizga parlament respublikasi kerak. Parlament respublikasida bu faqat O'zbekiston xalqini aytgani bo'ladi. Bu yerda prezidentning aytgani bo'lmaydi. Osmonning musaffosini Alloh ushlab turadi. Hech qachon podsho ushlab turmaydi. Bizga podsho yo'q. Xullas, turingsizlar. Chet eldagilar kelolmayotganlar, muxolifatlar, birlashinglar. Xitoy posolistvasini oldida, O'zbekiston posolistvasini oldida piketga chiqinglar. Noroziliklaringizni ko'rsatinglar. Xitoy ekspansiyasiga qarshimiz. Kim Xitoyga qarshi bo'lsa, kim Xitoyga dushman bo'lsa, u mening do'stim bo'ladi. Bo'ldi, menda boshqa hech dardim yo'q. Men hech kimga xiyonat ham qilmayman. Oxiratda hammamiz o'zimiz javob beramiz. Aziz o'rtoqlar, aziz hamyurtlar, otalar, onalar, buni har bittalaringiz yetkizing sizlar. Qishloqlarda bilaman, svet yo'q, internet qimmat. Qimmat bo'lgani bilan ishlaydi yo ishlamaydi. Ko'ryapsiz? Qashshoq oilalar, onalar. Men kecha eshitdim, 100 ming uchun uni qidiruvga beribdi. 100 ming ona. Hech yashaydigan joyi yo'q. 100 ming qarz bo'lib, orqasidan militsiya yugurib yuribdi. 2 kilo go'shtning puliga. Endi u qamalib ketadimi? Ey! Qanday odamsizlar? Qanday vijdonsiz hukumatsizlar, a? Ey, sizlarda or nomus bormi, yo'qmi? Turinglar, xalqim. Ko'p gap eshakka yuk. Har bir inson o'z vujudida his etib ko'rsin. Ertaga nima bo'ladi?